bunaqasi hali bo'lmagan ikki ming yigirma to'rtinchi yilni eng qayyanoq yangiligi to'rt tonnalik benzinli matrol haqida gaplashamiz bu apparatimiz motoriga bitta e'tibor berasizlar haqiqiy nani matti qo'yilgan bortni uchidan oxirigacha motor yetib kelgan ikki yuz oltmish kub yuzga atigin olti litr rasxod qiladi paralarimiz let qilib ishlangan аварийный sistemasi mavjud va tormozный sistema жидки qilib ishlangan akkumulyatorimiz esa dma bilan bir xil qilib ishlangan krab uslubida ishlab chiqilgan to'rt qo'shma balonlar resor resorni ustida prujina va to'qqizta profil juda ham mustahkam profil qo'yib ishlangan sumkalargacha bitgan bu yangi modelimiz komplektatsiyasi zapaska balon kaska aut motors brend tushirilgan issiq kurtkalari balon kyuch damkрат hamma kerakli qulayliklari mavjud narxni bilmoqchi bo'lganlar kommentariyaga plyus belgisini qoldirsa va biz ularga narxini yozib yuboramiz hammaga rahmat